Assalomu alaykum. Yaxshimisan, o'g'lim? Assalomu alaykum, Fredo aka. Sen yaxshimisan? Mana shu oyim beraver, ichida nimadirlar bor, ko'rchi. Hop, hop. Qani, nos yo'q ekan. Nima? Non yo'q ekan. Ha, non bor, olib kelganman. Kirmoshina bor ekan. Холодильник bo'sh bo'lsa kerak, a? Bo'm-bo'sh. Bir blok pivo bor. Ha? Pul kerak. Ha, pul kerak. Keling, dada. Ha, chiroyli ekan saninglar. Dada, yuzingiz esimdan chiqib ketibdi. Ha, bo'ldi, esladim. Shapkamni nima olding? U yechinib o'tiring, dada. Dadasi. O'rtog'im, dadasi. Aspanisi ham yaxshi ekan, a? Kim sumkasi bu? Maniki? Jenskiyu. Yo, bu o'g'il bolalarniki, mana dada, qarang, hozir dada, shunaqa. Buchi. Sanga necha marta aytdim, man to'pilimga tegmadim. Gigiyenaga rioya qilish kerak. Rahmat, man topolmay qo'ydim. Ha, Behruzniki, dada. Kasbim shu bilan zo'r ketadi-da bu.